Qisqasi bugun samatsanka bilan ishlaymiz. Samatsanka 3-4-5 yoshda shakllanadi. Eslab qoling. Endi bolalarni katta qilib bo'ldingiz. Nevaralarni 3-4-5 yoshida mana bunday qilib o'tkazasiz. Chunki bolalarni miyasi boya aytganimdek podsoznaniya yetishga qancha qiyin bizga, qancha meditatsiya qilamiz, qancha nafas. Ularda 5 yoshgacha ochiq bo'ladi podsoznaniya. Nima bersangiz, shu narsani qiladi. Ertaga sen milliarder bo'lasan, prosta osongina yashaysan, siz bo'l shunaqa. Asan malika bo'lasan, siz bo'l shunaqa yashaydi. Bizni o'sha paytini juda ham buzib yuboramiz. Ovozingni o'chir, unaqa qilma, bunaqa qilma. Samatsanka, ya'ni o'ziga bo'lgan bahosi, o'ziga bo'lgan ishonchi, o'zini qadrlashi o'sha payt shakllanadi. Bunga foydasi yo'q. Mana 30 ga kirib, men hozir samatsankam to'g'rilab olaman deyish, u xatoda. Men hozir mana mamnun qilaman samatsankam. Yo'q, baribir o'sha 3-4-5 yoshga qaytiladi. Busiz iloji yo'q. Bizga praktikaga kerak bo'ladi, mana bunaqa chiroyli ro'molchilar. O'ylayotgan bo'lsangiz kerak, bu nimaga kerak, arqon nimaga kerak? Interesno-da? Interesno-da. Xo'p. His qilasiz, bizga eng muhimi emotsiyani konkretni qo'yib yuborish kerak. Hozir o'tirib olasiz, nafas olishni boshlaymiz. Chuqur nafas olasiz. Faqat sizdan boshqa hech kim yo'q bu yoqda. His qiling. Mana shunchaki sizning ichingizdagi ovoz. Va hozir qorong'u koridorda o'tirganingizni his qiling. Va u yerda kichkina 3-4-5 yoshdagi Dildorani ko'ryapsiz. Kichkina qizcha. Unga qarayapsiz. Uning ahvoli juda ham og'ir. Mehr berilmagan, hech kim e'tibor bermagan. Ozgina e'tibor uchun hamma narsa qiladigan. Unga yaqinlashdingiz. Unga yordam bergingiz kelyapti. Lekin uni og'zi, qo'li, oyoqlari hamma joyi bog'liq. Va hozir siz o'sha holatda his qilyapsiz. Tanangiz eslayapti. Hayotda endi mazza qilaman, yaxshi narsalarni ko'raman deganingizda ko'zingiz bog'landi. Ya'ni atrofdagilar aytdiki, qarama, senga mumkin emas. Va shu bilan siz go'zalliklarni ko'rishdan to'xtadingiz. Ota-onaning mehrini hech bo'lmasa eshitishga harakat qilyapsiz. Lekin bu ham to'xtadi. Chunki quloqlaringiz ham yopildi. Tanangiz bu narsani his qilyapti. Tanangiz hamma to'siqlarni hozir eslayapti. Siz harakat qilyapsiz. So'zlar bilan mehringizni yetkazishga, mehr olishga. Lekin og'zingiz ham yumushdi. Gapirma. Jim bo'l. Ovozingni o'chir. Senga mumkin emas gapirish. Seni haqqing yo'q, noto'g'ri gapirasan, xato qilasan. Va shu bilan og'zim yopildi. Kichkina Dildora juda ham xafa, yig'layapti. Va u hech bo'lmaganda ota-onasini, atrofdagi yaqinlarini achomlab, qalbini his qilib, mehrini ko'rsatgisi kelyapti. Lekin bunga ham to'sqinlar qo'yildi. Yopishma, nariroqqa bor. Sen yaxshi ko'rishni bilmaysan. Sen noto'g'ri odamni tanlaysan. Sen xato qilasan. Va shu bilan sizning hayotingizda to'sqinlar qo'yildi. Tanangiz buni eslayapti. Va kichkina Dildora bir umr ana shunaqa hamma narsaga chidab, ichiga yutib, sevishga ham qo'rqib, o'zini sevishga loyiq ko'rishga ham qo'rqib yashayapti. Lekin tana bunaqa yashashdan charchadi. Bunaqa yashashni xohlamayapti boshqa. Qochib ketgisi kelyapti. Siz lekin 40 yildan beri shunaqa yashayapsiz. Nimadirlarni ushlagingiz keladi. Nimadirlar qilgingiz keladi. Aytishadiki, eplolmaysan, qo'lingdan kelmaydi. Endi esa hech bo'lmaganda oyoqlaringiz bilan uzoqlarga yugurgingiz keladi. Yana nima deyshadi?
Sen bunu qilolmaysan. Jim bo'l. Va siz bir umr shu og'riqlarning hammasiga chidab yashayapsiz. İchingizda kichkina qizcha xuddi mana shunaqa gapira olmasdan, hech narsa qila olmasdan, qo'rqib yashaganini his qilyapsiz. Endi o'zingizga ayting, men gapirishga haqqim bor. Men gapirishga o'zimga ruxsat beraman. Boshqa chidamayman. Qanaqa bo'lsa ham gapiraman. Xato bo'lsa ham gapiraman. Qanaqa qilib ichingizdagi alamlaringizni chiqarish xohlardingiz? Qanaqa chiqargingiz kelyapti? Hamma shuncha yildan beri yekkan alamlaringizni, mana turgan hammasini olamizni chiqarishimiz kerak. Gapira olmagan gaplaringizni, alamlaringizni hammasini chiqarishimiz kerak. Qanaqa chiqarishni xohlaysiz? Baqirgingiz kelyaptimi? Ozingiz ichamiz. Хорошо. Kimga gap? Onamga. Nima deymiz? Men eshitaylar. Men borman. Xo'p. Xo'p. Yashaganman. Men borman. Men ham borman. Men borman. Men eshitaylar. Men eshitaylar. Хорошо. Sho. Men borman. Молодец. Men borman. Men o'zim tan olaman. Men o'zimni tan olaman. Men o'zimni tan olaman. Men o'zimni tan olaman. Men borman. Men borman. Men o'zimga kerakman. Men o'zimga kerakman. Va men ota-onamga ham kerakman. Men ota-onamga ham kerakman. Uni shunchaki bilib ko'rsata olmagan. Shunchaki bilib ko'rsata olmagan. Chunki bilishmagan qanaqa ko'rsatish. Bilishmagan ko'rsatish. Aslida xafa emasman. Aslida xafa emasman. Men shunchaki kichkinaligimda o'zim o'ylab topganman. O'zim o'ylab topganman. Хорошо. Men tayyorman hamma alamlarimni chiqarishga. Davay. Chiqarishga tayyorman. Davay. Olamiz. İchingizda yeb yotgan hamma alamni, nafratlar hammasini olamiz. Kak. Davay. Shuncha faqat sizlarning mehrlaringni olish uchun yashadim. Shuncha yil faqat sizlar mehringni olish uchun yashadim. Umrim ketdi-ku. Umrim ketdi-yu. Lekin barcha men tanimadinglar. Barcha men tanimadinglar. Davay. Yig'amiz. Oldik. Chiqaramiz. Davay. O'zingiz. Davay. Все. Menga kerak emas. Og'riq ham kerak emas. Yurak og'rig'i ham kerak emas menga. Men sog'lom bo'laman. Chiroyli bo'laman. Men o'zimga kerakman. O'zimga kerakman. Men Allohga kerakman. Allohga kerakman. Chunki meni yaratgan. Shuncha yaratgan. Aslida ota-onam meni sevadi. Aslida men ota-onamni sevaman. Shunchaki ular ko'rsata olmaydi. Shunchaki ular ko'rsata olmaydi. Men ham sizlarni sevaman. Men ham sizlarni sevaman. Men o'zimga kerakman. Men o'zimga kerakman. Men ham sizlarga kerakman. Men ham sizlarga kerakman. Qolgan hammasini o'zim o'ylab topganman. Qolgan hammasini o'zim o'ylab topganman. Endi hamma gapimni gapiraman. Endi hamma gapimni Sizlarga yaxshi ko'rishimni aytaman. Sizlarga yaxshi ko'rishimni aytaman. Va men hech narsani isbotlashim shart Men emas. hech narsani isbotlashim shart emas. Qanaqa his qilyapsiz? Endi bormi yana nimadir? Yengillikni. Yaxshi. Endi nima xohlaysiz? Nimani yechamiz endi? Nima qilasiz kelyapti? Ko'rish nimani ko'rasiz? Yaqinlarim. Mantarim, go'zalliklarni, mo'jizalarni, hayotimdagi mo'jizalarni ko'rishga. Ko'rmay qo'ygan edim. Faqat alamga to'lib ketgan edim. Faqat isbotlash bilan band edim. Lekin tayyorman dunyo mo'jizalarini ko'rishga. Tayyorman. Qanaqa his qilasiz? Yorug'lik. Молодец. Хорошо. Nima qilamiz? Hop, endi qayeringizni yechamiz. Nima qilmoqchisiz? Qo'limni. Nima qilasiz qo'lingiz bilan? Nima kerak bu sizga qo'lingiz? Hech narsa ish qilmayapsiz, hamma narsadan qo'rqasiz. Nima qilasiz? Yechsam nima qilasiz?
Hamma ish qo'limdan keladi. Hamma ish qo'limdan keladi, hamma. Nima xohlasam qila olaman. Nima Men hech kimga qaram bo'lishim shart emas. qaram bo'lish xohlayman. Nima xohlasam eplay olaman. Eplay olaman hamma. Ishonasizmi o'zingizga? Ishonaman. Yetsak qila olishimizga ishonasizmi? Da. Хорошо. Aha. Imkoniyatlarimiz bor ekan, sezgan endi. Qo'llarim bilan hamma narsa qila olaman. Go'zallik yarata olaman. Odamlarga yordam bera olaman. Ha? Endi nima xohlaysiz? Bo'ldi? Dal shuna turursin. Yo'q, ochamiz. Hayır ochamiz. Ko'krak taraf Nima kerak sizga? O'zingiz yaxshi ko'rmasangiz, hech kim yaxshi ko'rmasa, sevgini his qilmasangiz nima kerak? yo'q, men o'zim yaxshi ko'raman. Ha, O'zimni tan olaman. aytolmayman, o'zimni O'zimni quchoqlayman, o'zimni borligimni sevaman, молодец. sevaman. Aha, Birinchi o'rinda o'zimni sevaman. молодец. Men hech kimga o'zimni isbotlashim shart. Isbotlamayman, o'zimni borimcha qabul qilaman. Aha, O'zimni sevaman. bo'ldi. So'z beraman So'z o'zimga. beraman. Faqat o'zimni yaxshi ko'raman. O'zimni yaxshi ko'raman. Hammani yaxshi ko'raman. Ha. Mazza qilyapsiz. Da. Turingchi. Ne qilaman? Turing, iloji yo'q. Shunaqa yashagansiz-ku. Hop. Shunaqa yashayveramizmi? Oyog'ingiz bog'liq. Yo'q, oyoqlarim Qadam tashlab ko'ringchi. yo'q. Aha. Ochamiz Nima to'g'rilan. qilasiz? Katta maqsadlar qo'yaman. Katta maqsadlar qo'yaman. Katta ishlar qilaman. Katta ishlar Shaxtam qadamlar bosaman. Shaxtam qadamlar bosaman. Aha. Bo'ldi. Og'ir paytimda ham, qiyin paytimda ham, hamma mendan voz kechgan paytda ham, da? Meni sevadigan odam, birinchi o'rinda hech qachon tashlab ketmaydigan, har doim ishonadigan, har doim qo'llab-quvvatlaydigan. Молодец. Seni yaxshi ko'raman. Hech kim yaxshi ko'rmasa ham yaxshi ko'raman, ha? Seni yaxshi ko'raman. Молодец. Sen boqirsan. Sen kuchlisan. Sen go'zalsan. Sen hammasiga oson erishasan. Sen yaxshisan. Молодец. Hech kimga hech nima isbotlama. Prosta yasha. Mazza qilib. Yasha. Sen ozodsan. Erkinsan.